Yuragimdagi zarbam, qulog'ima har bir qimirlashi, tanamning har bir eng yaxshi a'zosi. Qalaysiz? Sizga quyosh chiqib qoldimi deyman. Siz sachiga qaramang. Vid kerak yo'q bizga, vid. Birinchi o'rinda tashqi ko'rinish odamni o'ziga o'rgatadi. Siz bu oppoq sizga kiyib olgan shimkiriz, yoyilgan sochlar, taralgan bizning hayolimizni yovvoyi kaptardek uchirib ketmoqda. Qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qayerdasiz? Qaydaman. Uy chiroylashib ketibdimi? Yo'qsa sizning kvartira oldingizmi? Atay efir ochaman deb. Ha? Atay efir ochaman deb sizning kvartira oldingizmi? Tushunmadim. O'zgaribdi-yu uyingiz deyman, yangi kvartira ko'chdingizmi? U kvartirani talaba bosib ketdimi? Qilib kiyimlaringizni tashlab keldingizmi? O'z bilan kelgan bo'lsangiz, klapa kelsa bu uydan ham chiqib ketmanglar. Yo, olib kelmadim. Siz yangi kiyimlar kiyish ko'rgan ekansiz, siz. Ayniqsa butiklardan. Ish haqida. Sizni imijingiz, sizni kiyinishingiz, sizni ko'rinishingiz juda ham go'zal. Kim aytdi? Mana men. Bu ya boshqa birodan chiqmadi. Qoraligini qara bu qiz deydi. Qayerim qora. Prosta afsus. Sizni qora joyingiz ko'p. Sizni hozircha qalbingiz qora. Va qo'lingizdagi tukingiz qora. Yo'q, sultonga qo'shaver, qo'shaver desa, mana qo'shaman. Mana meni sevgilim, ochilgan gulim. Sultan. Qarang, meni bir soatdan keyin batilim bor kapti. Siz uchun jonimni berishga tayyorman-u. Jonimni so'rang. Agar to'g'ri kelsa oling. Hammalar ekran zapis qilib olinglar. Xo'p, boshqa qiz bilan o'tirganda aytasizlar. Shuna qilinglar. Shuna qilsalar, to'xtatib bir soat, bir soatdan keyin kim bilan siz batilasiz? Charos. Charos. Charos cho'ntagidan os. Nima? Charos, charos, charos cho'ntagidan os bizdi. Qayerdan da? Yerostdan os ketadi bu qiz, buni tanimaysizmi siz? Biz mahallada yomon gap chiqqan o'q sarida. Ha, keling, keling. Zoha. Sizni ko'rib ikkimiz kelib qoldi, uchinchimiz. Ey Soha, siz qanaqa zo'rni pasta deyasiz? Qalbim soldirsam. U shampunni jinni. Shampunda tushib bo'ladi. Bo'lasiz deyman. Ashunchani bayramlarda og'zilar ularni fuqselar dumaloq-dumaloq narsalar chiqar ekan. Zo'xa zo'r qizga qaranglar. Modni, ham o'ziga qaragan, chiroyli, saramjon, sarishta. Lekin buni ham orqasida jicha bor dedi. Hazir yapamiz, zalim hazlash yapamiz, meni farishtam. Yine farishtam. Yine güzeldim. Sen bir ama hadi oyuna gitmedi. Allah sana anladı. Kaleyi buldu, toy.